Bilasizlar, новинка larni birinchilardan ishlatib ko'rishni juda ham yaxshi ko'raman. Yana bitta новинка sifatga tushishini juda ham poyladim. Shu bilan сразу urib yubordim. Beauty Cafe Cherry. Sovuq kunlarda, kuz, qish oylarida o'tkirroq iforlar zo'r ketadi, qizlar. Chunki shirin iforlar u yozlarda, bahorlarda даже zo'r anaqa qiladi. Ana bunaqa iforlarimizni dizaynini qaranglar. Buni o'ziga ham issiqqina kiyintirib qo'yilgan бархатный. Vau, qizlar. Buni yetkazib bera olmayman sizlarga. Вообще ifori просто bomba ekan. Hammaga tavsiya qilaman, qizlar. Вообще hidi шикарный ekan. Богатый hid keladi-ku insonlardan. No, oldingizdan o'tganda ayollar tag'a, "Vau, atri zo'r ekan" a deysiz-ku, shunaqa ifor ekan, qizlar. Bemalol tavsiya qilaman. Dizayni sifatida ham kun davomida buni hidi 24 soat sizda kelib turadi. Даже kiyimlarga sepganda 2-3 kundan keyin ham shkafdan olsa, kiyimdan kupillab kelib turibdi. Shunaqa atirlarni yaxshi ko'raman.